hozir olib keladi qani ol allohu akbar mana bo'laqol bo'laqol bo'laqolaanaoo'qioli klib kelo allohu akbar aka namoz o'qiyapti balki kerak emasdir e bunaqalarni ko'pini ko'rganman namoz ham o'qiydi kerak bo'lsa e qo'yaver ol Ma. man assaomu alaykum va rahmatullohassalomu alaykum va rahmatulloh tinchlik bo'lsingap yog'i g'alati bo'ldiku g'alati emas hammasi joyida qani oldik assalomu alaykum qani aka o'ziz bitta chiroyli qilib to'st ayting to'st ha مایدو که توست واسه توست ده ربم الله قبلم کرده دینم اسلام کتابم payg'ambarim muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam tilimda dilimda oyati kalom la ilaha illalloh muhammadu rasululloh o'n sakkiz ming olamni yaratgan olloh turg'azib qo'yibdi yerni bo'ysundirib unga quyosh oy va havoni go'zal qilib yaratdi odam ato so'ng buyurdi farishtalarga sajda qilinglar deya odam atoga farishtalar sajda qildilar ammo azozil azozil ketdi riyoga meni yaratding dedi olov nuridan insonni esa loy balchiq tubidan olim bo'lib dars berdim farishtalarga endi sajda qilaymi odam atoga atogai berdi unga qo'pol qilib shayton degan nom bosildi azozilga la'natli tamg'a bir umr jannatdan bo'ldi badarg'a shunda ham insonga qilmasdan ta'zim so'rardi allohdan faqat bir izn bandang tufayli shayton bo'libman endi bir umr unga bo'layin dushman urab olay bandangni to'rt tomonini yemirib asta sekin qalb iymonini yuraman uning yurak qonida ko'ramiz yurarmikin sening yoki mening yo'limda insonga aql berdi yaratgan xudo evaziga hech narsa so'ramay hatto muqaddas kitoblar orqali yo'lin ko'rsatib tanla dedi haq yoki shayton yo'lin aql ishlatib shu <imdialan> bois odamga qasd bo'lib shayton qurdi inson ichida o'ziga makon odam atodan momo havo paydo bo'lgandan keyin ulardan zurriyotlar tarqala boshladi sekin odamlarda qolmadi zarracha vijdon unutib xudoni qoraydi iymon na uyat qoldi na sharmu hayo erkaklarda oru ayolda vafo bir o'rinda ikkovlon yotib benikoh bundan ham og'irroq bo'lurmi gunoh shunda ham qarang mehribon olloh qutqarib jaholatdan bandalarin elchi qilib yubordi payg'ambarlarin odam atodan to hozirga qadar o'tdi bir yuz yigirma to'rt ming payg'ambar ulardan muso iso xullas kalom oxirgisi muhammad alayhissalom rasulimiz payg'ambar bo'lmasdan hali hirog'origa bordilar ibodat qilgani shu vaqt olloh farishtasi jabroil kelib sizni Alloh sayladi dedi payg'ambar qilib nur bo'lib yoritgaysiz debon hayotni qalblarga jo qildi ushbu oyatni iqro bismi robbikal lazi xolaqo o'qi seni yaratgan robbingning nomi bilan o'qi quvonchdan muborak ko'zlari yoshlandi shukundan islomga da'vat boshlandi rasululloh da'vatda mahkam bo'ldilar ummatim deb jonlarini fido etdilar hazrati abu bakr umar usmon ali roziyallohu anhuolar chin ummat bo'lay deb alayhi salomga sahobalar yo'l oldilar butun olamga sahobalar och yurdilar hamda yalang'och majnuniy sifatda o'sgan soqol soch aytdilar hoy inson och ko'zingni och jannatga intilgin sen do'zaxdan qoch tovonlar teshildi yo'l azobidan insonni saqlagil deb go'r azobidan qahraton qishlardan yoz oftobidan umid qilib ollohning savobidan zarurat bo'ldi kim bo'ldilar shahid uylariga qaytmoqlik bo'lmadi nasib mujohid bo'ldilar olamni kezib olloh rahmat qilsin jannat qilib bizchi yo'ldan adashdik sarobga boqib kofirlarga ergashdik aroqni ichib islomga qarshi jang qilib essiz shuncha yil kofirlarga xizmat qilibmiz ajib zamonlar bo'ldi aka ukasini ko'zini o'ysan jigar jigarini ayamay so'ysa muslim muslimligini unutib qo'ysa qiyomat bo'lib qolibdi xudo xohlasa kambag'al bechora ochlikdan o'lsayu boylar pul sochish bilan ovora bo'lsa kofirlar o'lganlaring yaxshi deb kulsa xudo urib qo'ygan ekan bizlarni rosa shaytonning yo'lidan asrasin xudo islomi iymondan qilmasdan judo bor ekan olloh taologa ta haqiqiy shaydo farzlarin vaqtida kechiktirmay qilaylik ado olloh harom qilgan narsalardan o'zni tiyaylik olloh halol degan narsalar bilan birga bo'laylik qur'oni karimning ilohiy kitobimizning voida surasida 90-91 birinchi -90 -90 oyatlarida harom qilgan olloh harom qilgan narsani ichmanglar ukalai meni ostim shunaqa mayli sog' bo'ling